Yana gunohning eng katta jazolaridan biri kishi bilan Rob taborak taolo o'rtasida aloqalari uzilishligini keltirib chiqaradi. Endi agar Alloh bilan aloqa uzilsa odamda hamma yaxshilik sabablari uzilib qoladi odamdan. Ya'ni yaxshilik qilaman desa ham qilolmaydi. Hamma yomonlik sabablari odamga yopishib oladi keyin. Ya'ni tark qilaman desa ham tark qila olmay qoladi. Nimaga nima shu darajaga olib borar ekan? Yaxshilikni qila olmay, yomonlikni tark qila olmay qoladigan darajaga gunoh shunga olib boradi. Bu ya'ni Alloh bilan aloqani uzgandan keyin shunday bo'ladi. Endi bu odamda qanday baraka bo'lsin, qanday yaxshilik bo'lsin, qanday hayot bo'lsin, hamma yaxshilik sabablari undan uzilgan bo'lsa va o'zi bilan hojasi mavlosini o'rtasini uzdi bu odam. U hojasidan hech qachon ko'z ochib yumguncha ham behojat bo'la olmaydi u. Va kishiga Alloh lobut. Allohsiz yashab bo'lmaydi. Allohdan ivoz yo'q. Milliarder odam bo'lsa ham yo Rob deydi. Bir boshiga bir muammo tushsa mana hozir ko'ryapsiz. Allohdan ivoz yo'q odamga. Endi bu odamga Alloh uzilganiga qo'shimcha hamma yomonlik sabablari unga yopishib olsa. Bu yomonliklar keyin u bilan uning eng qattiq dushmanining o'rtasini, shaytonni ya'ni boylab qo'ysa. Dushman uni o'zi bo'yniga olsa. Ya'ni dushman yopishib oladi shayton insonga. Va hojasi esa undan yuz o'girsa. Qanaq qilib odamda endi yaxshilik bo'ladi. Biror nafs bilmaydi, mana bu uzilishlikda nima boru va mana bu bog'lanishlikda nima borligini, qanaqangi og'liqlar, qanaqangi azoblar borligini. Ya'ni Allohdan uzilib shaytonga bog'lanishda demoqchi. Qanaqangi alamlar, azoblar borligini bir nafs buni tasavvur qilishligi qiyin. Ba'zi saraflar aytgan ekan shuning uchun ham. Men bandani ko'ramanki, Alloh bilan shayton o'rtasida tashlanib yotgan narsaga o'xshaydi. Agar Alloh undan yuz o'girsa, shayton uni o'ziga tortadi. Agar Alloh uni o'ziga qaramog'iga olsa, shayton unga qodir bo'lmaydi. Buni Imom Ahmad bilan Zuhd kitobida rivoyat qilganlar, Mutarib ibn Abdullah ibn Shihr aytgan ekanlar. Inson xuddiki Alloh bilan shayton o'rtasida yotgan bir narsaga o'xshaydi. Xuddiki masalan gohida qarasangiz, bir ikkita bolaning o'rtasida bir tovoq ovqat turadi, bittasi bu yoqqa qarab tortadi, bittasi bu yoqqa qarab tortadi-yu. Ana shunga o'xshab inson aslida Alloh bilan shayton o'rtasida. Agar Alloh insonni o'zi himoyasiga olsa, shayton yaqinlashmaydi. Alloh undan yuz o'girdimi, o'z-o'zidan kimga yim? Shaytonga yim bo'ladi. Uchinchi toifa yo'q, qolib ketadigan inson o'zicha ya'ni. Shuning uchun aytamiz, kim Allohning valisi bo'lmagan bo'lsa, bilsinki shaytonning valisi u. Bu uchinchi gap yo'q bunda. Allohning valisi emasmi? Odam bilishi kerak, shaytonning valisi bo'ladi. Alloh taolo oyatda aytgan mana, eslang biz malaikalarga aytdik, Odamga sajda qilinglar dedik. Sajda qildilar, illo iblis jinlardan edi, Robbisining amridan fosiqlik qildi. Endi sizlar uni va uning zurriyotini meni qo'yib do'st tutaslan. Holbuki u sizlarga dushman-ku. Zolimlarga bu almashtirishlari naqadar yomondir. Ya'ni Allohni dushmaniga alishib olyapti-da. Inson agar gunoh qilsa. Endi bir qiziq narsa bor bu yana. Shu shaytonni Alloh kim uchun dushman tutdi? Biz uchun. Ya'ni bizga sajda qilmagani uchun Odam alayhissalomga ya'ni sajda qilmagani uchun Alloh shu shaytonni dushman tutdi. U Allohga qilmadi u, to'g'rimi? Odamga kibr qildi u. Lekin Alloh shu uchun uni la'natlab o'ziga dushman tutdi. Endi Alloh biz uchun dushman tutgan odamni biz do'st tutamizmi deyapti. Odamni demaylik, o'sha mahluqini ya'ni iblisni. Bu zolimlar naqadar yomon almashtiryapti. Demak, mana zolimlik degani shu. Inson Allohni qo'yib shaytonni do'st tutishligi. Alloh subhanahu va taolo bandalariga aytadi: "Men mana sizlarni otalaringni qanday izzat ikrom qildim. Qadrini ko'tardim. Boshqalardan afzal qildim. Maloikalarim hammalari unga sajda qilib hurmat qilishliklarini buyurdim. Otalaringni sharafli qildim. Endi menga itoat etinglar." Fa'atouni, yoki masalan o'sha farishtalar menga itoat etishdi. Farishtalar menga itoat etishdi va dushmanim va dushmanligini itoat etmadi. U kim? Iblis. Allohning dushmani va odamning dushmani. Va u meni amrimga osilik qildi. Toatimdan chiqdi. Endi sizlarga qanday qilib, endi yaxshimi shu ishlaring?
sizler şunca gapdan keyin u iblisni kelib onun zurriyatini meni qo'yib do'st tutishlaring va menga osilik qilib unga itoat etishliklaring meni roziligimga qarshi chiqib unga muvofiq bo'lishlaring endi yarashadimi? Yuqoridagi oyat tafsirlayaptilar-da Ibn Qayyim hozir bu yerda mana. Holbuki ular sizlarga eng qattiq dushman-ku aslida. Ya'ni iblislar. Sizlar meni dushmanimni do'st tutyapsizlar. Men sizlarga bo'lsa unga dushmanlik qilishlikni buyurgan edim. Bu gaplar hozir yuqoridagi oyat tafsiri bo'ldi. Afata taqizuna huwa zurriyatahu awliya min duni degan. Uni va zurriyatini endi meni qo'yibsizlar. U avliyo tutasizlarmi degan. Mana dunyoda bir misol keltiradilar. Bir podshohning dushmanini kim do'st tutsa, u ham dushmani ham unda barobar bo'lib qoladi. Misol tarzida aytamiz. Hozir masalan bir davlatda o'sha davlat podshohiga, uning siyosatiga muxolif bir partiya bor tasavvur qiling. Endi siz agar o'sha partiya bilan ish qilayotganingiz yoki o'sha bilan hamtovoqligingiz bilib qolinsa, sizni ayamay qamoqradimi o'sha davlat? Hamma davlatda bor bu narsa. Endi aytayaptiki, Allohning mulkida nimaga bunaqa bo'lishi mumkin emas? Alloh shaytonni o'ziga dushman tutdi. Endi agar Alloh qachon bilsa, ki sen shaytonni o'zingga do'st tutayotganligingni, Alloh seni unaqa qilib voz kechib yuboradi. Chunki muhabbat va itoat shu itoat qilayotgan zotni dushmaniga dushmanlik qilmasang, do'stiga do'stlik qilmasang, muhabbating muhabbat emas, toating toat emas. Mana bu juda kerak. Bizda odamlarda hozir mana shu ibodat yo'q bo'lib ketgan. Masalan, Allohni yaxshi ko'raman deydi. Ha, xo'p. Allohga itoat qilasanmi desangiz, ha deydi. A nimaga unda mana kofir do'st tutib yursan? Ana shuni aytayapti. Bu bo'lishi mumkin emas. Sen bir odamni yaxshi ko'rsang, unga itoat qilaman desang, nima qilishing kerak? Uni dushmanini dushman tutishing kerak, uni do'stini do'st tutishing kerak. Hozir aksini qiladi mana qarasiz odamlar. Allohning avliyolarini dushman tutadi o'ziga, Allohning dushmanlarini do'st tutadi o'ziga. Buni hozir tasdiqini ko'ryapsiz-ku qarang. Mana Putin kofir desangiz, qaydan bilasan deydi-da. Lekin sizga qarab shunday, sizga qarab. Ha, jahannamga ketasan o'lsang deb gapiradi. Ko'ryapsizmi qarang? Aytamizlar, kompas chaparilib qo'ygan odamlar. Aslida esa sen bunday o'zi aql bilan qarasang, Allohga do'stlik qilayotgan odamni, ya'ni Allohga ibodat qilayotgan odamni yaxshi ko'rishing kerak edi. Allohga dushmanlik qilayotgan odamni yomon ko'rishing kerak edi. Endi qachonki bir odam kelsa-da podshohning dushmanlarini oshna tutib olsa, so'ngra podshohga o'zini hamroh sanasa, iddao qilsa, bu bo'lishi mumkin emas narsa. Allohning mulkida ham xuddi shunaqa. Agar bu hali podshohning dushmani seni dushmaning bo'lmasa ham mayli edi. Endi o'sha podshoh dushman tutgan mahluq asli o'zi seni dushmaning bo'lsa-chi endi. Ya'ni mana Alloh iblisni dushman tutdi. Allohga hech yomonlik qila olmaydi iblis. Nima uchun iblisni dushman tutdi Alloh? Bizga yomonlik qilgan uchun iblis. Endi aytyapti sen kelsang-da endi uni do'st tutsang. Haqiqatda bu senga dushman bo'lsa o'zi aslida. Sen uchun Alloh uni dushman tutib turuvdi. Sizlar bilan ya'ni odamlar bilan iblis o'rtasidagi dushmanlik eng katta dushmanlik bu. Bu bo'ri bilan qo'yni o'rtasidagi dushmanlikdan ham katta. Hech narsa emas. Hangi sichqon mushuk, bo'ri qo'y o'rtada bir-biriga adovati bor-ku dushmani bor. Hammasi bir-biridan qochadi, quvlaydi. Ana shundan yomon aslida odam bilan iblis o'rtasidagi dushmanlik. Endi Allohga hech zarar bermagan. Endi qanday qilib oqil odamga loyiq bo'ladi? Allohning dushmanini va o'zini dushmanini bu odam kelib do'st tutib olishligi, hojasini dushmanini do'st tutishligi. Unga boshqa hoja yo'q bo'lsa yana, boshqa hoja bo'lsa ekan boshqaga qochib qutulaman desa odam. Mana shunga Alloh subhanahu taolo tanbih beradi. Shunaqangi do'st tutishlikka mana. Wa hum lakum adu deydi. Holbuki ular dushmanlar, iblislar, sizlarga dushman-ku. Qanday qilib insa do'st tutasizlar? Buni qabihligiga keyin tanbih berib, bi'salid dolimina badala yoki fafasaqa an amri robbi deydi. Iblisni qabihligiga tanbih berib. U robbisini amridan fosiqlik qildi-ku deydi. Demak, aniq bo'ldiki, iblis robbisiga dushman va bizga dushmanlik qilganligi ularning hammasi biz uni dushman tutishligimizni chaqirishligi kerak, ya'ni shuni taqozo qilishligi kerak. Endi do'st tutishimiz nimasi bo'ladi? Bu Allohga almashtirish nimasi bo'ladi? Ana shunda aytsangiz bo'lar ekan mana bi'salik zolimina badala deb.
zalimlerge almıştırışlıkları ne kadar yamandı. Ben almıştırgeni geldim zalimler. Allah'ta düşmanını düzge eğlendirgen. İblis'te yani günah kıygen her kendi adamın ben şu ayetin nasibası var. Bana bu ayetini tekede bir deşnam yatadı. Acip bir deşnam yatadı. Bu ki adamlarga güya ki Allah etti ki ahir men iblis'te düşman tuttum sebebi sizde atalaringe sacda kılmadı o. Yani menge hiç zarar bergen yok iblis. Sizlerde atalaringe sacda kılmadı. Adamge. Malaikalarga koşulup kılmadı. Bu iblisini men düşman tutganım sizler için buldu. Şimdi men şunca iblisini düşman tutsam sizler için de bunu akıbatı da düşmanlıkta akıbatta kilip indi sizler beni düşman kılıp iblisi uzlayınca dost kılasılar mı? Ve uzayın bilen iblis ortası da kilişi kualasılar mı? Beni çetke çıkarım. Allah hut düşündü digen deyik de yukarıdaki ayette. Rastan şunu böyle yaptı da. Adam mesela eğer şeytan bilen kilişi alıp çıkılırsa hut de ki Allah çetke çıkarıp koyup Allah uzun biz üçün düşman tutken adam bilen kilişi alıp Allah'a karşı çıkılırken diye böyle yaptı da bu. Aslında Allah'a zararı yok. Lekin bu mesela misal, bizimizde hayatta bir adam şuna kıyasla siz ki yakmaydı ki. Siz bir adamını, bir adamın zulüm kıyanlığı için onu düşmanını yaman kuruyorsanız tasavvur edin. Bir adam bir yarım ayırtken neyken kararsayız, ilgilerse apak çapak bulup siz de yamanla bir gün bulsun. Kanaka cahilsiz karar verin. Bu namahtı değilsiniz. Şunu dedim ben adamla ırşı bir atıldım öyle değilsiniz. İlgilerse bir boğazanı kararmıyordu. Adamın cahilini çıkaradı mı? Kut düşünüyorduk Allah'ın gazabını çıkaradı mı? Yani Allah iblisi biz için düşman tuttu. Yine günahın en kubatlardan biri, umurda barakasını kitkizerdi. Rızkta barakasını kitkizerdi. İlimde barakasını, amelde barakasını kitkizerdi. Ve taatsizden barakasını kitkizerdi. Yani ibadetsizde baraka kalmaydı. Maganda din ve dünyanın hamasının barakasını kitkizerdi. Buna kengi adamlar, fasıklar, günahkarlar da hayatı da az yine baraka topbiz. Umur da mı, dini de mi, dünyası da mı, hiç kaçan bir barakanı görmeyesiz. Demek yeryüzünden hem uzun barakara uçuruşluğunun sebebi, halayıkının masiyeti. Bu ötken mavzuları değil mi? Ettik ya size, kub tekrar bu mavzular birbirine kırışıp gidiyordu. Mesela ötken mavzuları ettik ya, bugün günde bana karşısız adli miyveçi yuvalarda maza komik gitken, tam komik gitken. Yani baraka uçurulgen de mi şunlarsa? Allah da Allah etedi. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ Eğer de bir şehir ahli iman kiltirip takva kılgelleri de ularga biz osmon yerdan barakot eshiklarini ochib yuborardik deydi. Mana. Demek bundan chiqadiki, agar fosiqlik qilsa barakani yopib qo'yamiz deganimi? Chunki taqvo qilsa ochib yuboramiz deyapdi, bundan chiqadiki, fosiqlik qilsa barakani yopib qo'yadi Alloh. Va yana Alloh taolo aytadi mana. Wa allau istaqomu ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Agar odamlar to'g'ri yo'lda turganlarida mulkul suvlar bilan sug'orardik. Buni jin surasining tafsirida aytdik. Ya'ni agar taqvo qilsa Alloh baraka eshigini ochib yuborardi osmon yerdan. Mana qarang bu narsada hattoki siz sahroda yashayotganingiz zarar bermasga Alloh barakani ochsa. Hozir qarang Saudiya yerlarini. Dunyodagi eng boy davlatlardan hisoblanadi Saudiya. Nima bor yerda qarang? Tuproqdan boshqa hech narsa yo'q. De ustiga qarasangiz. Boshqa davlatlarda qarasangiz qancha ustida uni yanagi bog'roqlar, anhorlar bor, boshqalar bor. Bizning davlatlarimizdan qarang. Qancha ko'kalamzorlar. Tuproq bo'lsa ham Alloh barakalik qilib qo'yganmi Saudiyani? Neft bor, uni tagida qarang mana qanaqangi, oltin kumushlari bor. Demak, agar taqvo qilinsa mana Alloh shunday barakani ochib tashlaydi. Ha, to'g'ri, bularni biz hozirgilarini taqvodor demayapmiz. O'sha uchun ochib tashlagan. Bir vaqtlar odamlar taqvodorlik qilgan bu yerlarda. Ya'ni Saudiya yerlarida, Arab yerlarida. Mana shu uchun qarasangiz hammasi boy mana. Neftga, boshqa narsaga. Oddiy bo'lsa chul. Lekin mana Dubayda qarang bugungi kunda. Kichkinagina davlatcha aslida. Kichkinagina. Lekin hamma davlatlardan boymi? Puli ko'p. Shu darajadagi ochib toshib ketgandan aytayapmiz buni. Musulmonlarga qarshi hamma yoqda ta'minlab yotdi dushmanlarni. Alloh barakani ochib qo'ygan bir vaqtlar bu yerda odamlar bir ibodatga bo'lgan uchun. Endi bular buni nimasini ko'rib yotdi mana foydasini. Banda rizqdan gunoh sababi mahrum bo'ladi keyin. Shuning uchun ham hozir bu vaqtincha. Ya'ni bunday barakotlarni ochib tashlagandek ko'rinishiga Alloh bu zolimlarga vaqtincha, keyinchalik mana gunoh sababidan rizqdan mahrum bo'ladi. Mana hadisda kelgan Ruhul Qudus, ya'ni Jabroil mening ru'im, ya'ni xayolimga menga
püfladı deganlar. Ya'ni quloqimga püfladı, ya'ni chivirladi degan ma'no. Yoki qalbimga shu ilhom soldi deganlar. Biror nafs rizqini komil qilmaguncha o'lmaydi. Shuning uchun Allohdan qo'rqinglarda, rizq talabida go'zal bo'linglar. Ya'ni urf tipi biz hisob bo'lmaydi, bilinglar. Hamma o'ziga belgilanganini oladi. Allohdan qo'rqinglar deyapti, bu nima degani? Allohdan qo'rqsanglar keladi rizq. Alloh huzuridagi narsaga uni itoatsiz, itoatsiz erishib bo'lmaydi. Rizq topmoqchimisan, Allohga itoat qil. Bo'lmasa erishib bo'lmaydi. Alloh fazli marhamati rozilik va ishonchda. Ya'ni rozi bo'l bergan narsasiga va ishon Alloh berishligiga. Ana shu Allohning fazli marhamati bor shunda. Va g'am qayg'uni esa shak va norozilikni qilib qo'ygan. Qachon ya'ni noshukur bo'lsang, Alloh taolo o'shanda hamma g'am qayg'uni boshingdan yog'diradi. Va shakda bo'lsang, Alloh bermaydi, och qolib ketaman shekilli deb qayg'uraversa odam, ana shunda hamma g'am qayg'uni Alloh o'sha odamga berib qo'yadi. Bunda biz Imom Ahmadni Zuhd kitoblarida kelgan asarni ham o'tdik. Alloh taolo aytar ekan, "Men Allohman. Agar rozi bo'lsam, shunday baraka beraman, barakamning nihoyasi yo'q. Agar g'azab qilsam, shunday la'natlaymanki, la'natim 7 pushtigacha yetadi odamni." Bir voyatda avvalam o'tgandik. Endi rizq keng deganda biz va amal keng bo'ladi deganda uni ko'pligi bilan o'lchamaylik. Yana masalan aytsiz mumkin, rizq ko'p bo'ladi, ibodat qilsang deysan, u topgan pulini tayni yo'q bir odamni deysiz mumkin. Toat qilayotgan odam. U ko'pligi bilan o'lchanmaydi baraka degani. Senga keraklik ehtiyojingni qondiradi, yo'q joyga ketmaydi. Masalan, hozir qarasangiz qancha odamlar bor, oyiga palon-palon pul topadi. Lekin chiqimini qarasangiz, oyiga masalan bir 5000 pul topsa, 10000 chiqim bor. Endi shu odam hozir oyiga 5000 topayotgani, siz uni boyvachcha deysizmi? Ammo endi 10000 o'chib ketyapti oyiga. Ko'ryapsizmi, mana shu baraka yo'qligi degani. Endi gohida aksini ko'rasiz. Bitta odam o'zi topsa oyiga 100 dollar pul topadi. Masalan, qarasangiz chiqim yo'q. Yeydi o'sha 100 dollarini qorniga, bolalarga yediradi. Baraka degani ana shu degani. Pul sanog'i ko'pligi emas. Pul jaraq-jaraq topaverasiz masiyat qilsangiz ham. Lekin jaraq-jaraq chiqib ketaveradi. Ana shu baraka yo'qligi degan. Qayerga ketyapti o'zingiz bilmaysiz. Har kun bitta balo chiqib turgan, har kun bitta muammo chiqib turgan. Ketaveradi. Sharillab pullar oqib ketaveradi. Ana shuning uchun aytayaptiki, bu ko'pligida emas bu deyapti. Xuddi shuning masalan umr baraka bo'ladi deganda ham u umrning uzunligi oylar va yillar ko'pligi bilan emas. Toat qilsa odam umri uzun bo'ladi deyapmiz-ku. Bu degani 1000 yil yashaysan, 500 yil yashaysan degani emas bu. Lekin o'sha baraka bor umrni ichiga kiradi. 60 yil yashasang ham 600 yil yashagan odamning ishini qilasan. Masalan aytamiz, Imom Navoiy 40 yil yashagan. U kishining qilgan ishiga qarasangiz, 400 yil yashab ham qila olmaydi hech kim o'zini. Nechchi mujallatlar kitob yozganlar, u qachon o'qib ulgurgan deysiz? Qachon yozib ulgurgan? Umriga hisoblasangiz umri yetmay ketadi u kishini. Boshqa ulamolarda ham xuddi shunday. Baraka degani ana shu ya'ni. Bu adadi ko'pligiga qarab o'lchanmaydi. Mana biz avval o'tdik. Bandani umri degani nima o'zi? Hayot muddati degani. Hayot muddati. Allohdan yuz o'girgan odamning esa hayoti yo'q, shuning uchun umri yo'q deyiladi. 1000 yil yashasa ham. Allohdan boshqa bilan mashg'ul bo'lgan odamni hayoti yo'q, ya'ni barakasi yo'q uning. Balki hayvonlar hayoti uni hayotidan yaxshi. Chunki insonning hayoti qalbi va ruhi hayoti bilan o'lchanadi. Hayvon hayoti bo'lsa, endi u o'zi yo'liga, jasadi bilan o'lchanadi. Insonning esa qalbiga hayot bo'lmaydi, illo yaratganini tanisa bo'ladi. Uni yaxshi ko'rsa bo'ladi. Unga ibodat qilsa yoqsa o'ziga. Unga tavba qilsa, uni zikri bilan xotirjam bo'lsa, unga yaqinlashib quvonsa, ana shundagina odamni umriga baraka kiradi. Kim bu hayotni yo'qotsa, qo'lidan ketsa, hamma yaxshilik qo'ldan ketibdi uni. Garchi buni evaziga butun bor narsalarni evaz qilib olsa ham. Ya'ni masalan, bitta odam posiqlik qiladi-da, keyin endi o'sha posiqligidan siqilishdi, qayg'uni ketkizish uchun hamma ne'matlarni oldiga muhayyo qilib oladi, baribir topmaydi deyapti. Yuqoridagi Allohga yaqinlik lazzatini. Dunyoda chunki dunyoni o'zini hammasini olib qarasangiz ham yuqoridagi hayotdan evaz bo'la olmaydi. Ya'ni Alloh bilan bir lahza yashash hayotidan o'rnini bosa olmaydi. Butun dunyoni evaz qilsangiz ham. Banda qo'lidan nima ketsa, uni evazi bor. Lekin agar Alloh insondan uzoqlashsa, buni evazini topa olmaysiz hech qachon.
Bu bitta qonun tushunib kerak. Nimani yo'qotsangiz evazi bor, shuni unutmang. Xotinni yo'qotsa evazi bor, bolani yo'qotsa evazi bor, molni yo'qotsa evazi bor. Evazi degan o'rniga boshqa topsa bo'ladi. Lekin Allohning qo'lingizdan ketkizsangiz, roziligini ya'ni Allohni hech qachon bundagi evaz topa olmaysiz boshqani. Chunki o'z zoti bilan faqir bo'lgan bu banda o'z zoti bilan behojat bo'lgan zotdan qanday evaz qila oladi boshqani? Ya'ni inson zoti faqir deydilar. Zoti faqir degani turgan turmushi ehtiyoj odamzotga. Yeyish ehtiyoj qarang. Yegandan keyin chiqarish ehtiyoj uni. Yana ish chiqargandan keyin tozalash kerak. Yana yeyish kerak. Va hokazo. Kasal bo'ladi odam, davolanish kerak. Insonni turgan turmushi iftiqor. İftikar degani muhtojlik. Alloh esa aksi. Alloh g'oni bizzat deyiladi. Ya'ni o'z zotidan behojat. Endi aytayaptiki, qanday qilib mana o'z zotidan muhtoj bo'lgan maxluq banda o'z zotidan behojat bo'lgan Allohdan voz kecha oladi? Boshqani ivoz qilaman deb. Qayerdan topadi boshqa odamni? Xuddi shuningdek, o'z zotidan ojiz odam, inson ya'ni qanday qilib o'z zoti bilan qodir zotdan, Allohdan behojat bo'ladi. Men yuqoridagidek. Odam turgan turmushi ajiz. Ehtiyoj. Alloh esa qudrat sohibi. Qanday qilib behojat bo'ladi? Va o'lik qanday qilib u o'lmaydigan tirikdan behojat bo'ladi? Ya'ni biz aslida o'likmiz biz, ya'ni har vaqt o'lib qolish xatarimiz bor. Alloh esa abadiy tirik zot o'lmaydigan. Qanday qilib undan behojat bo'ladi? Biz maxluqmiz. Qanday qilib xoliqdan behojat bo'lamiz? Ha, bu gaplar hamma to'g'riladi. Endi bir maqsad tushunishimiz kerak-da. Nima qilish kerak endi, xo'p? Ha, rostdan hamma behojat bo'lmaydi. Ashu uchun shu zotdan so'raysan-ku, so'raganingda berishi uchun itoatini qilishing kerak. Ta'olibsanmi muhtojligingni? Ha, deysan, muhtojmiz, hammamiz bilamiz deysan. Gap uni bilishingda emas. Shu uchun endi sen uni isyon qilma unga. Rozi qil uni. Senga mana shunaqa ehtiyojing bor vaqtida berishligi uchun. Insonni aslida qarsak, vujudi yo'q. U zotidan o'zini narsasi yo'q. Odam hech narsasi o'ziniki emas. Alloh yaratib bergan unga. Buni dalili, agar Alloh bermasa hech narsani odam hosil qila olmasdi. Masalan, Alloh bir odamdan ko'zni olib qo'ysa, butun dunyo bir bo'lib unga ko'z beraman desa, bera olmaydi hech kim. Ana shu dalilki, insonning vujudida hech narsa insonniki emas. Ana shuning uchun ham aytganmiz, a'zolarni sotib bo'lmaydi. Chunki inson o'ziniki emas bu a'zolar, ya'ni. Endi Alloh esa o'z zotidan behojat, o'z zotidan tirik, komil vujudi va rahmati keng zot, o'z zotidan bu. Qanday qilib o'z zotdan sen mana behojat bo'larsan? Inson zarra misqolchalik narsaga molik emas. Buning dalili o'lganda mana go'rga qo'yamiz, hech narsa seni olib ketmaydi, hamma narsa qolib ketadi. Go'rga qo'shib ko'mgan taqdirda ham tilla kumushini hech foyda bermaydi unga. Oxiratga olib keta olmaydi. Demak, inson hozir mana zarra misqolchalik narsaga molik emas ekan. Osmonlar va yer mulki uni qo'lida bo'lgan Allohdan qanday behojat bo'ladi? Albatta yo'q. Nima qilish kerak ekan shu uchun endi mana behojat bo'la olmaysan, ehtiyojsiz bo'la olmaysan, zotingdan muhtojsan, rozi qilish kerak. Har bir ehtiyojingni u berishligi uchun senga. Endi Allohga ma'siyat qilish bu rizq va ajalning barakasi o'chishligiga sabab bo'ladi. Buni sababi shuki, chunki shayton ma'siyatga bog'langan va ma'siyat ashoblariga va o'shalarga hukmron shayton va o'shalar divoniga shaytonni havola qilingan va ma'siyat ashoblari shaytonning ahli u. Endi aytmoqchilarki, o'shalar divoniga havola qilingan degani Alloh insonni yaratgan paytda shayton Allohga qasam ichdi, men bir guruh bandalaring meniki bo'ladi degan. O'zini Allohga tenglashtirgan. Bandalar seniki bo'lganidek degan bir guruh ushlar meniki bo'lish kerak. Alloh shunda bergan shaytonga bu ustaydi. Mayli degan. Ana shu bandalarimdan bir guruhi seniki bo'ladi degan. U kim? Shayton divoniga havola qilinganlar. Divon degani shaytonning kitobiga. Ana shu ma'siyat sohiblari deyapti. Endi gapni zodan olib kelyapti. Aytmoqchiki, nima uchun gunoh qilsa baraka ketadi? Umrdanmi, rizqdanmi, nima bo'lsa ham. Chunki shayton bor yerda. Shayton bor joyda esa baraka yo'q. Bu bir qonun. Chunki Alloh shaytonni rajim degan. Rajim degani quvilgan, toshburon qilib haydalgan, la'natlangan. Shayton bir joyda bor ekan, u yerda baraka yo'q shuni bilib oling. Qayerda shayton bo'lsa, u yerda baraka yo'q.
Nima ki shayton unga qo'shilsa deyapti. Shayton unga hamroh bo'lsa barakasi o'chiradi. U o'z o'zidan bir ilohiy qonun bu. Shuningda masalan qarasangiz, uylarda oddiy qo'shiq eshitilmaydigan, rasmlar bor, ana shunaqa uylarda baraka bo'lmaydi. Nima qilish kerak? Shuningda Rasululloh ham uydan chiqarib, ana shunaqangi rasmlarni, kuchuklarni mana yo'qotishib yurdilar, uyda yashamasin kuchuklar. Yoki mana Baqara surasini o'qishib yurdilar, shayton ketish kerak uydan. Baraka bo'ladi ya'ni. Shuning uchun ham yeyish deyam mana, ichishlik deyam, kiyim kiyishlik deyam, ulov minishlik deyam, jimo qilishlik deyam Allohning ismini zikr qilish buyurilgan. Chunki baraka bo'lsin. Qilmasangiz nima bo'lar ekan? Yuras, yuras, yuras tumiz. Chunki shayton yib yotdi sizga. Shayton bor joyda narsa barakasi ketadi. Ha, ichuvrasiz, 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 tumaysiz. Ha, kiyim kiyib ham xuddi shunday, ulov minib ham xuddi shunday. Minasiz bi bismillah, ulovni qarasangiz har kun buzilgan, har kun ishdan chiqqan va hokazo. Jimoda ham xuddi shunday. Jimo qiladi, qonmaydi. Jimo qiladi, lekin yana xohlaydi, nima qilyapti o'zi ham bilmaydi. Bu barakasi yo'qligidan. Hattoki demak, qarang, jimodan baraka kechishlik mumkin deyapman. Chunki agar Allohning ismini zikr qilmasa ekan shayton qo'shiladi, agar Allohning ismi zikr qilinsa, bunda baraka keladi. Va Allohning ismi shaytonni haydaydi. Qarabsizki, baraka hosil bo'ladi. Va barakaga teskari keladigan narsa yo'q bo'ladi. Bu nima edi? Shayton. Shayton yo'q bo'lgandan keyin baraka keladi o'zidan. Nimaiki shu uchun Alloh uchun bo'lmasa, o'zidan barakasi olib qo'yiladi. Hatto ilm deyam mana. Alloh uchun bo'lmagandan keyin ilmni barakasi olib qo'yiladi. Odamlar ta'sirlanmaydi masalan, ishsiz ilmizdi. Va biroq foyda ko'rmaydi undan. Va o'zidan keyin qolmaydi ham. Barakasi o'chgan degani shu. Chunki Rob taolo u taborak. Buni ham biz Taborak surasida aytdik-ku. Siz ana shu Rob taologa ibodat qilganingiz miqdoricha sizni Alloh muborak qiladi. Tushunyapsizmi? Taborak sizni qachon muborak qiladi? Agar siz unga rububiyat qilsangiz, sig'insangiz unga yani. Shunda u sizga o'zini barakotidan ato qiladi. Umringizgami, rizqingizgami, ilmingizgami, nimaga bo'lsa ham yani. Bolchaqingizgami. Alloh taborak yolg'iz o'zi. Baraka hammasi Allohdan. Nima Allohga mansub bo'lsa o'shanga baraka kiraveradi. Ya'ni Alloh uchun bo'lsa degan. Demak, qarang. Oddiy bir inson mu'min kasb qilishligida ham mana shuni tushunish kerak. Pul topish hammaning ishi. Hamma pul topish kerak. Ibodat qilish kerak bo'lgandek, hamma o'z navbatida shu dunyoda pul ham topish kerak. Endi lekin shu pul topishda maqsadingiz Alloh bo'lsin. Alloh uchun pul berish, Alloh uchun kerak bo'lsa ahli oilasini ham boqishlik, ya'ni agar Allohga nisbat berilsa baraka kirib ketadi deyapti. Ha, aksini qiladi odam hozir. Nima qiladi? Yeyish uchun pul topadi. İçiş uchun, yashash uchun pul topadi. Qarabsizki, Allohdan uzilgandan keyin baraka ketadi undan. Baraka Allohga nisbat berilsagina keladi. Allohning kalomi ham muborak shuning uchun. Shuning uchun nima aytdik masalan? Bir mavzu qilmoqchi bo'lsangiz, bir dars boshlamoqchi bo'lsangiz, Allohning kalomi bilan boshlang, o'sha amalingizga baraka kiradi. Allohning kalomi bilan boshlasangiz, chunki kalomi muborak u. Kitobun anzalnahu ilayka muborakun dedi Alloh. Bir kitobni tushirdik sizga muborak dedi. Shu kitob bilan boshlang bir ishingizni yoki bir ibodatingiz ilmingizni qarabsizki baraka kiradi. Xuddi shunday rasuli muborak. Qayerdaki masalan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lsalar o'sha yerda rostdan baraka bo'lgan hayotlarda. Hayotlardan keyin u kishining sunnatiga amal qilish bu barakot salovat aytdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Va mu'min banda ham xuddi shunday. Xaloyiqqa manfaat beradigan mu'min banda ham muborak bo'ladi. Yuqoridagi Allohning kalomi Rasulining sunnatiga ergashgan miqdoricha muborak bo'ladi. Ya'ni qayerga tushsa o'sha yer barakali bo'ladi odam. Mana Allohning Baytul Haromiga ham qarasangiz muborak. Haromda baraka bor, to'g'rimi? Muborak deyiladi mana. Xo'sh shuningdek Allohning uqdoni yer yuzidagi Allohning uqdoni shom ham muborak. Baraka yeri deyiladi. Allohning uqdoni deb nomlangan sababi bunda rivoyat kelgan. Asham kinanati Isroiliyotlardan deyilgan bu narsani. Alloh aytgan ekan, shom yerlari meni uqdonim. Bu nima degani? Kimiki u joyga bir yomonlikni istasa, o'sha yerdan o'q bilan meni uni otaman degan. Qopqon ya'ni. Uqdon degan qopqon. Kim uyga buni suqsa, otaman degan Alloh. Ha, shuning uchun aytyapmiz-ku mana bugungi kunda. O, katakon davlatlar bugungi kunda shomga borib olganligi, u o'sha ulg'isi kelganidan darak. Endi nima uchun shom barakali bo'lib qoldi? Nima u tuproqini tilladan bo'ldi? Yo'q, bizni tuproqlar kelib unumdorroq shomni tuproqdan. Sabab u yerda qancha solihlar o'tgan. Hamma payg'ambarlar o'shidan chiqqan.
Sahobalar qanchasi o'shida vafot etgan mana. Nima ikki qisqasi mana? Allohga izofa qilindimi unga baraka kiraveradi. Shommi u? Hattoki mana Makkani qarasangiz sahro aslida. G'ayri dizar Ibrohim alayhisalom aytganlar edi. Ekin o'smaydigan joy. Lekin o'sha yerga Hojar bilan Ismoil alayhisalom tushganlaridan baraka kirib ketdimi mana qarang. Hozir ham meyoq gullab yashnab yotibdi mana Makkani qarasangiz. Oyoq qo'ygan joy yo'q. Izdihom. Madina ham xuddi shunday. Demek mümin anşaka, iman, her kandeyi Allah için bugün işe berek ekledi. Bunu tahsir eden hazır biz hatta ki karen, uzun bizim milletlerden kursayız buradan. Ne mi için hazır kundiyem karasayız mesela? Talib ilimler deyiz bana, mücahitler deyiz mi? Kupınca hani şu biz tamamdaki joylardan çıkardı karasayız bana. Khurasan yerleri, Mavran Nahr yerleri, Samarkand, Bukhara, Khorazm şu joylardan. Çünkü bu joylarda kup ulamalar otken. Rabbani alimler, Buhariler mi, başkalar mı? Şu üçün karasayız, ana şu cöyden kubrak hali geçe, o şu tahsil kop gitadı. Alimler çıkı uğradı, hali geçe karasayız mı? Mücahitler çıkı uğradı, talibler çıkı uğradı. Bu Allah üçün kılıngan işte barakası demek, minglab yıllarım devam et uğradı. Bunu aksine metti ki, eğer bu Allah'ın laneti düşken yer bulsa, minglab yıllar yürüdü lanet devam et uğradı. Mesela hani ki, yerden bomba portlayan cöyde radiyatsiz devam et uğradı yok, yüzlab yıllar. Misol uchun aytayapmiz ya'ni. Alloh taolo o'zining kitobidan 6 ta oyatda shomni muborakligini zikr qilgan. 6 ta debdilar, aslida 4 tasi ochiq kelgan, voziq kelgan, qolgan 2 tasi yana mujmalroq kelgan. Mana A'rof surasining 137-chi oyatida, Anbiyo surasining 71-81-chi oyatlarida 3 ta bo'ldimi? Keyin Saba surasining 18-chi oyatida mana 4 ta ochiq shomni barakaligi Qur'onda zikr qilingan. Keyin yana Isro surasida 5-chisi. Yana boshqa bir o'rinda xullas, ya'ni ishora qilganlar bilan hammasini hisoblasangiz 5 ta yoki 6 ta bo'ladi. Buni qo'yib 6 ta deganlar 6-chisi nima nazarda tutganlar, Alloh a'lam, buni Qur'onni tahlil qilib izlab ko'rishlik kerak. Aslida 5 ta ochiq kelgan ya'ni shom barakasi. Mayli, muhim emas bu ya'ni. Bu gandim shom barakatli yil ekanligini zikr qilyaptilar. Xullas maqsad nima barakatli bo'lgan bo'lsa, u Allohning yolg'iz o'zidan. Allohdan barakali bo'lgan u. Nima barakali bo'lsa, unga nisbat berilgandan barakali bo'lgan. Uni muhabbatidan, uni iloh qilib sig'inganidan, u Alloh undan rozi bo'lganidan, ana shundan u barakatli bo'lgan. Asli to'g'ri, shundoq ham masalan hamma borliqni o'zi shundoq ham Allohga nisbatini beramiz. Ya'ni borliq o'zi shundoq ham Allohning yaratgani, lekin biz yuqorida Allohga mansub narsalarga baraka kiradi degandan maqsadimiz Allohni rozi qilgan narsalarga baraka kiradi. Bu to'g'ri, shundoq ham aslida butun borliq Allohniki. Kimiki endi agarda o'z nafsini Allohdan uzoqlashtirsa, bu narsa bo'ladimi, so'z bo'ladimi, amal bo'ladimi, undan baraka ketadi. Nimadan ki demoqchi ya'ni nimadan ki agar u Allohdan uzoqlashsa, u narsa bo'ladimi, so'z bo'ladimi, amal bo'ladimi, undan baraka ketadi, yaxshilik qolmaydi unda. Nimaki Allohga yaqin bo'lsa, ana unda o'sha yaqinligiga qarab baraka hosil bo'laveradi. Endi barakaning ziddi la'nat. Buni ham aytdik. Bir yerlar borki, masalan, Alloh la'natlagan yerlar. Hech baraka topmaydi o'sha yerda odamlar. Bir shaxslar borki, masalan, Alloh la'natlagan shaxslar. Hech baraka topmaydi odam o'sha yerdan. Masalan, bir misol tarzida aytamiz. Haligi Misrda piramidalarni ochgan paytida ba'zi arxeologlarni vabo urib o'lgan o'sha yerlarda. Endi ular nima degan shuni? Firavunni la'nat urdi bizga deydi, qarang. Xo'p, shunday bizda ham mana Amir Temurni go'rini ochganda urush bo'lib ketgan deyilgan. Amir Temurni go'rini ochganda odamlar endi o'ylaydiki, bunda bir ilohiy kuch bor Amir Temurni go'rida. Yoki bo'lmasa mana o'sha Firavunni go'rida ilohiy kuch bor deydi. Qayerda ilohiy kuch? Allohni la'nati bor yerda. Sen o'sha yerga borib kovlading, uni qo'zg'atding. Ana shu uchun seni urdi. Agar shu shunga bog'liq bo'lsa ham debman ya'ni. Hech u go'rda bir ilohiy kuch borligidan emas u. Firavunni la'nati emas, Allohni la'nati uradi. U Firavunga Allohni la'nati urgan. Sen bo'lsa o'sha urdi endi. Mana shuni aytayapti mana. Har qanday bir Alloh la'natlagan shaxs unda o'sha baraka qochgan odam bo'ladi. Xotinni Alloh la'natlagan bir ish ham. Siz qildingizmi, uni sizga la'nati yuqadi. Hozir aytayapmiz, odamlar mana qo'liga pechatka kiyib, yuzga maska taqib qanday qo'rqyapti?
virus yuqishligidan. Aslida ana shu la'nat urgan joylar, la'nat urgan odamlar, la'nat urgan ishlarni qilishdan ana shunaqa qo'rqishligi kerak. Chunki virus yuqqandan battar la'nat yuqadi. La'nat urgan ishni qilsangiz siz, la'nat urgan odamni joyida yashaversangiz yoki la'nat urgan odam bilan hamroh bo'lib yursangiz. Chunki jam aytdik-ku Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir safarda yurganlarida bir tuyani bitta sahobi "Hey Allohning la'nati bo'lsin" deb la'nat yuborgan. Tuya. Shunda Rasululloh qo'yib yuboring deganlar. Nimaga desa, Allohning la'nati urib qolsa bu tuyangni, biz ichimizda urmasin, ketsin bu daf bo'lsin deganlar. Mana shu uchun odam mana la'natlashlikka ehtiyot bo'lishlik kerak. Agar la'nat tushsa, bitta unga tushmaydi, sizga ham tushadi kelib ya'ni. Shunday qilib mana yaxshilik barakadan uzoq bo'lib boraveradi. Nimaki unga qo'shilsa, bog'lansa, nimaki unga bir aloqa hosil qilsa, undan albatta baraka qochaveradi. Alloh dushmani iblisni la'natladi va o'zidan eng uzoq maxluq qildi. Demak, kimiki endi iblis jihatiga o'tsa, iblis tomoniga, iblisga ya'ni yopishsa, unga Alloh taolaning la'natidan iblisga yaqinlashib, aloqa bog'lagan miqdorcha uraveradi. Qancha iblisga yaqinlashsangiz, shunchalik sizda ham Alloh la'nat uraveradi. Chunki iblis turgan u, Allohning la'nati ya'ni. Mana shundan endi ma'siyatlarni umrni barakasini, rizqni barakasini o'chirishlikka ta'sir qilib chiqadi. Hozir biz shundan keldik ya'ni mavzuga. Qanday o'chadi umrni ma'siyat, umrni barakasi ma'siyat bilan desa, yoki rizqni barakasi ana shundan, ya'ni iblisni la'nati sababdan. Siz ma'siyat qilsangiz unga yaqinlashasiz-da, keyin umringizdan, rizqingizdan baraka ketadi. Ilmingizdan ham baraka ketadi. Amalingizdan ham baraka ketadi. Buni inson masalan tushunib ko'rishligi mumkin. Gunoh qilib posiq bo'lib 10 yil o'qing, sining. Siz gunoh qiling demayman sizga, ya'ni o'sha vaqtingizni taqqoslang. Gunoh qilib, masalan, betaqvolik qilib ilm o'qigan 10 yil vaqtingizni olingda qarang. Endi taqvodor bo'lib 1 yil o'qigan vaqtingizni qarang. 10 yilingizdan hech vaqo qolmagan bo'ladi. 1 yil taqvo qilib o'qigan ilmingizga qarasangiz, 10 yil tushunmagan narsalarni tushungan bo'lasiz. Mana bu dalilki, gunoh ilmdan ham barakani ketkizadi. Amaldan ham xuddi shunday barakani ketkizadi. Hattoki vaqtdan barakani ketkizadi. Har bir vaqtki, u vaqtda siz Allohga osiy bo'lsangiz, o'sha vaqtdan baraka ketdi. Misol, hozir bugun mana Allohga osiy bo'lsangiz, shu kechadan baraka ketdi, tamam. Qanday o'tib ketdi bilmaysiz. Ertalab turib Allohga osiy bo'lsangiz, shu kundan baraka ketdi. Qanday o'tdi bu kun bilmaysiz. Ana shuni aytayapti. Har qanday endi hafta masalan, har qanday oy va hokazo ketaverasiz. Har qanday vaqtki unda siz isyon qildingizmi, undan baraka qochadi. Har qanday mol hattoki Allohga osiy bo'ldingizmi undan baraka ketadi. Buni tasdiqini ko'rasiz hayotda. Masalan, 1000 so'm pul topasiz. 1000 so'm pul topasiz. Shuni ichida bilasiz gohida, mana bir 100 so'mi, masalan, 200 so'mi harom. Ko'zingiz qiymaydi shuni voz kechishga. Qarabsizki, qolgan 900 so'mizdan ham baraka ketadi. 100 so'mdan haligi qizg'anchiqlik qilasiz, shu taqvo qilib shuni voz kechishga. Qarabsizki, qolgan 900 so'mizdan ham baraka ketadi. Baraka ketadi degani shundoq o'ylamagan ishlaringiz bo'lib ketadi. Taqqit uyda bir narsa sinib ketadi. Uni o'xshatishingiz kerak. Palon so'm xarajat bo'ladi. Mashinangiz bir joyga urib olasiz masalan, yoki bir joy buzilib o'tirgan bo'ladi. Qarasangiz, palon so'm xarajat bo'ladi. Bolangiz kasal bo'lib qoladi. Olib chopishingiz kerak hamma joyga. O'zingiz bir joyingiz kasal bo'lib qoladi. Dori olib kelasiz borib. Mana shundan har qanday molda Allohga osiylik qildingizmi, bilingki, ketdi topgan pulingiz. Agar o'shani ajratib chiqarib tashlamasangiz, osiylik qilgan miqdoringizda. Yoki har qanday badanda Allohga osiylik qildingizmi, badandan ham baraka ketadi. Hatto obro'dan. Obro'dan baraka ketishi degan narsa bor. Obro'yingiz bilan ma'siyat qilsangiz masalan. Nima degan obro' bilan ma'siyat qilish? Masalan, obro'yingizdan foydalanib harom ish qilyapsiz. Obro'yingizdan foydalanib muttaham qolib birovga haqqini bermayapsiz masalan. Va hokazo. Obro' bilan ma'siyat qilishlikni yo'li ko'p, ya'ni ilmdan baraka ketadi deyapti mana. Amaldan yoki hammasidan Allohga osiylik qilinsa undan baraka ketadi. Bu ilmlar yoki o'sha ishlar hammasi kishining ya'ni o'sha ilmlar sohibini ziddiga hujjat bo'ladi, unga foydasiga ishlamaydi. Yuqoridagi ilm bo'ladimi, mol bo'ladimi, obro' bo'ladimi, badanmi, vaqtmi, o'sha narsalarda siz Allohga osiylik qildingizmi? Bu narsalar hammasi ziddiga ishlaydi. Foydasiga ishlamaydi. Insonning chunki umri, moli, quvvati, obro'si, ilmi, amali Allohga itoat qilganidagina bo'ladi. Ya'ni shu ilm, shu mol, shu quvvat, shu obro', shu amalgina sizga qoladi. Agar o'sha yuqoridagi ishlarda Allohga itoatni qo'shsangiz agar. Qo'shmadingizmi Allohga itoatni o'zidan unda
hammasidan baraka ketadi. Shuning uchun ham qarang. Insonlardan shunday kishilar borki, bu dunyoda 100 yil yashaydi. Umrini hisoblasangiz 10 yilga teng kelmaydi. Baraka yo'q umrida. Nima qilib o'tkazgan o'zi ham bilmaydi. Endi xuddi shuning aksi ham. Ya'ni xuddi shuning molda ham deb aytgan. Xuddi shuning mol dunyoda ham. Uyum, uyum tilla kumushlari bor odamlar bor. Lekin molini haqiqatda olib qarsangiz, 1000 dirhamga ham boshqaga ham yetmaydi masalan. Uyum, uyum bor mol mumkin. Mana hozir aytyapmiz u. Podshohlar yiyapti, yiyapti, vagon-vagon tilla qilib, zaxira qilib, orollardan uylar olib tashlab, villalar, yaxtalar dengizlardan olib tashlab. Keyin qamal qolsa ko'ryapsiz-ku, muzlab ketyapti hamma narsasi. Muzlatib qo'yilyapti. Barakasi yo'qligida mana shu topgan narsasini. Obro' ham, ilm ham xuddi shunday. Yana bitta odam keladi sizga, masalan, men 20 yildan beri o'qib yotibman deydi. Ha, o'sha uchun o'zini hammadan zo'rman deb o'ylaydi. Men bilaman deydi, ha, sen bilmaysan deydi. Qalb qarasangiz qolbuki aslida 20 yil yoki gunoh qilib boshqa taqvo qilmay o'qigan, mana shu uchun ilmidan baraka ketgan bo'ladi. Ha, gohida aksi. Ana shundan o'zi asli hasad kelib chiqadi-da, masalan qarang. Bitta odam taqvo qilib 5 yil o'qiydi. Bitta odam betaqvolik qilib 20 yil o'qiydi. Qaysi ilmi kuchli bo'ladi? Tabiiyki, 1 yil o'qigan bo'lsa, mana uni kuchli bo'ladi, aytdik-ku, taqvo qilgandik. 20 yil o'qigan bo'lsa, mana uni ilmi bo'lmaydi. Ana shundan keyin hasad boshlanadi deyapman. Bu odam keladi-da, 20 yil o'qigan. Sen hali deydi, jo'ja xoroz kim bo'lsan deydi. Men 20 yildan beri o'qib deydi, bu narsani tushunmayotibman deydi. O'yladiki, umr qancha uzoq o'tsa, ilmga shuncha ilm kuchli bo'ladi deb o'yladi. Unday emas. Qancha taqvo bo'lsa, ilm shuncha kuchli bo'ladi. Ana shundan hasad boshlanadi. Keyin mana tushunmagan ko'rmurtlar ham ana shundan keyin mutaassiflik qila boshlaydi. Ey, bizni shayx deydi, 50 yildan beri o'qiyapti, nima deysan sen deydi. Bir yil, yarim yil kitob o'qib deydi, odam bo'lib qolsammi deydi. Odamlar ana shunaqa qilib o'lchaydi, aslida esa o'sha taqvoga qarashlik kerak. Endi kim o'sha yerda taqvo qilyapti-yu, kim taqvo qilmayapti, shuni bilish uchun ham o'zi taqvo nimaligini bilish kerak. Bizda odamlar o'zi taqvo nimaligini bilmaydi. Oddiy bir luqmadami masalan, gap so'zda, yurish turishda, muomalada taqvo degan narsalar biz odam o'ylaydiki, shu aroq ichmasang taqvo, zino qilmasang taqvo, o'g'irlik qilmasang taqvo deb o'ylaydi. Ovqatlarda taqvo qilish degan narsa yo'q bo'lib ketgan bo'lman. Mana shuni aytyapman. Mana Termiziyda hadis keladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, dunyo mal'una deganlar. La'natlangan. Undagi hamma narsa la'natlangan. Illa Allohning zikri va unga tegishlik narsalar va olim va yoki mutaallimgina la'natlangan. Mana qarang. Savol nimaga dunyo la'natlanadi? Chunki dunyo shaytonniki. Shayton la'natlangan dedi-ku. Shayton shuning uchun ham qulga olgan dunyo shayton dunyodan foydalanadi. Shuning uchun ham Alloh ikkalasini doim birga keltiradi. Fala taghurrunakum al-hayatud dunyo va la yaghurrunakum billahi al-g'urur. Hayot dunyo sizlarni aldamasin va aldoqchi aldamasin. Demak, aldoqchi kim? Shayton. Aldoqchi shayton dunyo orqali odamlarni aldaydi. Shu uchun bu shaytonning la'nati dunyoga urgan. Endi dunyodagi narsalarga dunyo la'nat urgan. Shuning uchun hadis nima deyapti hozir? Dunyo mal'unda, uning ichidagi narsalar ham mal'un deyapti. La'nati bor. Ya'ni barakasi yo'q. Illo Alloh uchun bo'lganligini barakasi bor. Allohning zikri bo'lsa, ya'ni o'sha dunyoyingizda. Va unga tegishlik narsalar. Allohning zikriga tegishlik narsalar degani, masalan, nima qilsangiz Allohning zikri bilan qilyapsiz. Shunga tegishlik, masalan, Qur'onmi, ilmmi, hammasi Allohning zikriga tegishlik narsalarda, o'sha yoki olim bo'lish yoki muta'allim bo'lish. Ana shunaqa odamlargina dunyoda mal'un emas bo'lib yashayotgan bo'ladi. Olim ham bo'lmasa odam, muta'allim ham bo'lmasa, zokir ham bo'lmasa, yoki zikrga tegishlik ish ham qilmasa, yoki mana olim muta'allimga tegishlik bir foydalik ish ham qilmasa, bu odam demak o'sha mal'un dunyodagi la'natga yuqqan odam bo'ladi. La'nati yuqadimga ya'ni. Boshqa bir asarda keladi, dunyo mal'unadir, undagi narsalar ham mal'undir, illa Alloh uchun bo'lgan narsa mal'un emas deyilgan. Demak, dunyo topsangiz ham Alloh uchun topsangiz mal'un emas. Yeysangiz Alloh uchun yeysiz, mal'un emas. Shahvatingizni qondirsangiz Alloh uchun qondirasiz, mal'un emas. Agar dunyo uchun qilsangiz, o'zingizda nima? Mal'un bo'ladi. Endi qanday qilib Alloh uchun qornimni to'yg'izaman? Qanday qilib Alloh uchun shahvatimni qondiraman desangiz, uni gapirganmiz. Har bir qilayotgan ishingizni ortidan shu maqsadingiz Allohni rozi qilish yoki shu dinga xizmat bo'ladi. Yegan ishingizdan, ovqatingizdan masalan ibodatga niyat qilasiz. Shahvatni qondirasiz haromga qaramaslik uchun. Ichasiz ibodat qilishlik uchun. Uxlaysiz turib ibodat qilish uchun. Uxlash uchun uxlamaysiz. Turib ibodat qilish uchun uxlaysiz.
charchab qoldim deb ya'ni. Ana shunaqa qilib yashalinsa lillah bo'ladi. Ana shu dunyodagina la'nat yo'q. Qolgan narsalarda shu narsalik uchun qilib yashasa odam unda la'nat bor. Yeydi yeyish uchun, ichadi ichish uchun, qo'shiladi qo'shilish uchun, uxlaydi uxlash uchun. Mana bu narsalarda hammasi la'nat qo'shilib ketadi odamga. Ana shu odamnigina hozir biz yuqorida aytgan ya'ni Alloh uchun hamma narsasini qiladigan odamnigina hayotida xossatan baraka bo'ladi. Allohul musta'an.